Hello bo'yicha chiqsa va nima qilamiz? Hozir albatta o'tgan qismdagi nima deydi, nima edi? Ha. Sal hammasini to'g'rilab qo'yalim. Короче, o'tgan qismdagi almaz qaza bo'lib ketishimiz kerak. Na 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 bum bum. Kafondagi musiqaga e'tibor beringlar deb просто o'zim yoqtirgan musiqa eshitib o'tirgandim. O'chirish esdan chiqibdi. Shit bor, hamma narsa tayyor, endi biz video davom ettiramiz. Va bu taqirni olamiz. Bola baqir kallasi taqirni va mana shu shaxtaga mana bunaqa qilib olamiz. Ikkita qism YouTube'ga joylangan. Olamiz, pastga kalla otamiz. Suv bizlarga nima uchun kerakligi suvlarda. O'tgan qismda nima bo'lganlari video kanalda bor videosi. Shundan bilib olsanglar bo'ladi. 3 qismdan beri hali uy qurganim yo'q. Sabab juda oddiy. Negaligini bilmayman. Va bu yoqqa chiqamiz. O'tgan qismda mana shu yerda epik sakrash qilgandim. Creeper portlashi bilan men uchib ketib, вообще epik sakrash bo'lganda o'lib ketaman hozir. Diamond nechanchi balandligiga esimdan chiqibdi. Ha, mana shu yerda bir ikkala taraf ham menimcha minus edi. Lekin bittasi 800 ligi esimda. Ha, mana shu yoqda edi tibi. Xullas, mana shu yoqda edi diamond. Hozir kallamga bitta fikr keldi-yu, lekin u fikr voy. U fikr bo'lmaydi. Sabab u fikr juda ham cheaterlik. Qanaqa cheaterlik desangiz, spektaklga o'tib diamond qayerdaligini topib qolsam ekan deb o'ylayapman-da. Va sakradim. Ha, chiqib qo'ydim. Salom hammaga. Va alaykum assalom. Bratim, qandaysiz? Zo'r. Server ochyapsizmi yana? Server уже ochilgan. O'ynab o'tiribman. Video ham oldim, 3 ta qism. Tashlab bering, men qolib ketibman siz. Tashlab beringlar serverni menga. Kanalga tashlangan. Hozir kiraman men ham. O'zimga o'zim o'ldi. Bedwarsli karta ocha olasizmi? Ocha olaman, ammo Bedwarsda uncha yaxshi emasman. Man bitta ochib o'ynab kelsam video oling, Bedwarsda zo'r ketadi. Ha, lekin variant. Ammo hali beri Bedwarsli nima ochmasam kerak. Kim bilmasa boya mana shu yerda teshayotgandim. Menga bittalaringiz narsa tashlab beringlar. Men hozir kirib hech narsam yo'q bo'ladi. Да, ладно. Mana shu yerda joyi bor, mana bu yoqda ikki marta. Meni necha eslab qolinglar, o'zi bu Joker deb qo'yganlar menga. Yangi ochuvdim, любой deb qo'ydim deydi. Boya bittasi asab qildi. Shunga avtoban apparat qo'yib qo'yganman. Qamat blokka e'tibor bermaysiz. U qamat blok videoga tushmagan bolalar. Yana men bilan urushib yurmanglar kommentariyada. U qamat blok videoga tushmaganining sababi men u paytda video topib olib berayotgan edim va almaz yoniga keldim. Zombi ataga tegma, ataga tegma, ataga tegma. Ataga tegma, almazni olay. Almazni olay ketaman. Almazni olay, almaz, almaz. Boya seni kimsam yo'q edi, endi bor. Yo'qol, yo'qol, yo'qol. Boya temir kilkasi topgan edim, videoga ham tushgan. Endi temir kilkam bor. Oh, qaqras ikkita ekan. Qaqras ikkita kerak edi. U chamber. Menga bersin. Kim ko'rdi hozir chang nima qilganda Trill Chamber topdim. Kim ko'rgan bo'lsa, hozir Trill Chamber topdim. Mana shu topdim. Mana shu yerda qayerdadir edi. Trill Chamber topdim. Men kirdim. Aniq mana shu yerda ana yana bir marta. Mana shu yerda qayerdadir trill chamber bor. Yana bir marta. Yonimda Afrika qumlar, konlar bor ekan. Buloqa, yana bir marta, yana bir marta, iltimos, bir marta, bir marta yo'q. Va Trill Chamber va nihoyat sinovlar xonasi. Men bu yerni ya oyoq teggan. Bu koordinata, okey, esimda koordinata. Normal loot olaman degan. Koordinatam 37, 68, 26. Minus plyuslar yo'q. Okey. Slavdasku. Uh-oh. Qoch, buni sindirish azob. Qoch. Qoch. Yo, please bor ekan. Qoch. Joningga bering bo'lsa qochib bor. Joningga bering bo'lsa qoch. Bu yerda please ham bor ekan. Bu yoqqa yo'l yo'q ekan. Eng yomoni bu yerda please. Olmoslar topdi. Men ikkita olmos bor. Men o'zi tug'ishimdan temir topdim. Mablag' ichidan normal loot chiqadi ayrim paytlarda, masalan bir paket suv yoki sinovni Keyin eslatasiz. Bedvas ochib, bedvas o'ynay. Kimgadir voy urib yubordi. Xato. Obunachilar nechta? 14. Senga ham rahmat. Tugatdingizmi? Haliyam video olinyapti. Uchinchi qism. Olinyaptimi video? Da. Kechagi eshitish shuncha narsa videoga olinmay qoldi. Olinmay qolgan. Shuncha narsa yaxshi chiqmagan, ovoz yo'q. Bez yo'q. Yana bugun ham shunaqa bo'lib qolmasin. Yo'q, tekshirib ko'rdim. Bez yo'q emas. Hozir qayerdan keladi? Spider-Man keladi va meni qutqaradi. Kim yorog'imda? Hech kim yorog'ingiz emas. Kamida 800 200 hamma. Men bosh qayerdadir tug'ildim, Afrikada tug'ilibman. Yana Afrikada tug'ildi. Shuning uchun ham negerman. O'lib ketdim. Nima edi? Trill Chamber'da koordinatasi esimda. Esimda 83. Agar esimdan chiqadigan bo'lsa. Agar esimdan chiqadigan bo'lsa, videoni ko'rib Chunki buni Afrikada ashyolar toshlar to'y. Hozir 5 minutga qaytaman. Baqlajon deylik, tushmadingmi? Yo'q. Baqlajonmi? Yo'q, video. Nimaga hech kim gapirmayapti? Bundan kerakmimi? Yo'q. Chaqirib qolishdi. Sababli 15% zaryad. Nima deymiz? Mana bu narsalar endi monster pack kerakmidi? Jamlamalar, bular. Almazni esa abad o'qaman. Qamal blokka e'tibor bermanglar. Bu ana bir asab buzarga maxsus nima edi? Anavi kitobchalik sehrlash bor-u, kiyimlarni. O'shanaqa narsasini topdim. Rosa ko'p. Anosi bor-u, toshi. Sehrlashga kerak bo'ladigan ko'k. Ametistmi? Ha. Ye, bratim, qandaysiz? Mana Menga suvni ichida to'lli ekan, suvni ichida kovlab o'tirib. Koordinata ayting, koordinata menga ham kerak, bittagina yetadi. Koordinata, bro, boring, tez. 83, 83, 62, 83, 62, 17. Plus minusi yo'q. 83 ni o'zi. 83. Ha? 61, 62, Mana bu yoqda ekan. keyin Сразу borish kerak, сразу аметист menga как раз kerak narsa edi. Как раз bu yerda modlarda аметист ko'p ishlatiladi. Ayniqsa baza qurajak bo'lsanglar, bu yerda вообще ko'p аметист kerak bo'ladi sizlarga. Eng qattiq blokni yasash uchun. Aytgancha men craftni o'zgartirganman, bittagina bedrock bilan 8 ta. Kelyapsiz. Kroketda kutib o'tirib. Okey, barobar, barobar. Nechta borligini menda 28 ta bor ekan. Lava ko'l ham topdim даже. Lekin bu lava ko'l menga kerak emaydi. Chang qochmay qoldi, aylanib o'tamiz. Lava ko'li menga kerak. Men lava ko'l topganman. Boshqa joyda lekin. Tez keyin. Umid qilamanki, Yorug'lik qo'ying, uxlab turing. Ya bir kishi uxlab turyapti. Uxlab. Men hozir yo'ldaman, muvofiqlardim. Nima bo'ldi? Nimadir bo'ldi. Ha, videoga ham tushdi nima bo'lgani? Men chang ochmay qolgani sababli yana bir ketib qoldi. Men zombilar talashyapti, tezki koordinata bilan yo'qolib qolaman. Men koordinata esimda, lekin esimdan chiqibdi. Va nihoyat kimdir uxladi. Rahmat kim uxlagan bo'lsa. Kim uxlagan bo'lsa ham rahmat. Aytgancha server настройка si bo'yicha bitta odam uxlasa ham tong otadi. O'zim shunday ta'riflaganman, chunki server meniki. Ya shundan keyin nima bo'lsin? Sizga anaqa kerak emasmi? Mis. Mis ha, ya'ni konda to'lib yotibdi. Nether portal kerak. Aka, temirni asrang. Temirni asrang, garchi u sizni asramasa ham. Mana shu 44 sizmisiz? 44. Menga narsa tashlab ber. Menga narsa tashlab ber. Telegramda nikim nima? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Tashlab ber. Mana. Ha, men buzilgan Nether portal esimda bu. Ha, mana shu Nether portalni qayta tiklab bo'lar ekan. Yo'q, aytgancha bu yiqilgan Nether portal edi. Esimdan chiqibdi. A jonli efirga qo'shildi. Ha, Men senga tashlab beraman. To'xta. Hozir bo'lib olay. Temirni ishlatmang. Ha, ishlatyapman mana. Ol. Ishlatmang temirni, 3 ta qolsin. 3 ta kerak bo'ladi bizlarga. 24 ta bor. Ha, unda nima? Asosiysi Men rosa ko'p topib qoldim. Uy, yana topdim suvni ichida. Ha, yo'q, adashib boshqa narsa ekan. Ko'mir ekan u, ko'mir. Yaxshi-ku. Keldingizmi? Qayerga yetdingiz? Men hali nimani bosib o'tyapman? Ha, bu nima edi buni nomi? Botqoqni bosib o'tyapman. Unda siz ham ayting, men ham siz yoningizga boraman. Ye, ana ovozini ochgandim, yana inib qolibdi. Ha, sizni nikingiz chiqdi. Ha, sizniki ham chiqdi. Qani qayerda anavi ametistingiz? Men o'sha Mana yonimda. Yonimda hammasini olib olganman. Hammasimi? Okey, unda bittani tashlang. Shartidan bitta, o'zidan bitta. Va balon, balonni o'ldirib yuboring, menga kelmasin. Hozir qochyapti. Mana 5 ta tashlayapman. Okey. Ha, shu emas. Siz pachaq bilasizmi? Men ametist topdingizmi deb yugurib kelibman ana shuncha yo'ldan. Aytdim-ku, ikkita sehrlaydigan bor, o'shami dedim-ku. Axir bu serverda ikkita sehrlaydigan narsa bor. Bittasiga ametist kerak, bittasiga o'sha narsa kerak. Men sizni orqangizdan suzib yuribman. Okey, men baza qaytish uchun o'ylayapman. Men endi bazamga qaytmayman-ku, esdan chiqib ketibdi. 36 ga 762 keling. 36 ga 747. 762. Men 25 ta tug'ildim. 36 shunda qayt bo'ladi, bo'ldi, topdim. Ana 36 ga keldim. Qani yo'qsiz-ku. 38 ga keldim. 38 ga 759, 64-balandlik qachoq. 64-balandlik 758 yo'q lekin. 58 ga. Bularni do'ldirmading? Mana. Xalqim. Bu video olib turibman. Ha, necha bo'ldi, gap chiqardim. Soat 11:21. Man juda juda uzoqda, mana bu uchinchisi bor-u. Birinchisi 62, ikkinchisi 64, uchinchisi 767. Mana buni ichiga endi Minus plusi yo'qmi? Hech qanaqa minusi ham yo'q, plusi ham yo'q. Tamam. U ip bor ekan. Keyin teri qani, teri. 789 ga keldim. Ye. Qachonmisiz? Qaydan topishni bilmaysizmi deyman. Demak, koordinatalar ustasi emasman. Ye, qani pachoq. U mayda men uchar arol topib qoldim. Arol. Tepada turgan ekan. U yerda uchar arollar juda juda ko'p. U o'sha yerda temir bor ekan, men ketdim o'sha yoqqa chiqaman. Men u orolni qancha tekshirdim, temir topganim yo'q. Ana men topdim temir. Sizni omadingiz. Blok kovlab olay. Sizni omadingizga sakkiz ketganmi? Bir kinoda hakka ustiga tushib ketgandan keyin omadli bo'lib ketadi-yu. Bo'ldi, bu bo'ldi. Endi buni ham qo'llaman. Men Kazakistonga qaytmayman. Lekin balandlikda uy zo'r chiqqan. O'z saldan balandlikdan o'tiradi. Minecraft serveri o'yinga qo'shildi. O, Alfa qandosiz? 3 kishi qoldik serverda. Bilaman. Alfa o'yinga qo'shilsangiz video olyapman. O'ynamayapsiz. Ha, video yana shu yerda tugaymi deyman. Hammaga nima uchun rahmat, короче, video menimcha 10 qismli bo'lib ketadi, yo'q, lekin 10 qismini ham bugun olaman. Agar 10 qismli bo'ladigan bo'lsa. Tomosha uchun hammaga rahmat. Montaj qilardim, ammo montaj qilish uchun pulli bo'lib ketgan. Shuning uchun qism-ma-qism olaman videoni. Hammaga tomosha uchun rahmat. Kanalga obuna bo'lib, like bosib, chiki-chiki qilib qo'yish esdan chiqmasin. Goodbye.